Yo adashmadim. Umrimda yeb ko'rgan eng mazali olchali pirog retsepti bilan bo'lishmoqchiman. Shunchaki so'zlarimga ishonib, bir marta bo'lsa ham uydagilarga tayyorlab beringlar va duoni tagida qolib ketinglar. Demak, birinchi navbatda unga razrixli solib aralashtiramiz. Keyin esa yumshoq sariyog' yoki margarinni unda uvalab olishimiz kerak bo'ladi. Va navbat tuxumni sarig'i, shakar va smetanaga. Hammasini birin-ketin solib, yumshoqroq xamir qilamiz. Tayyor xamirni bitta katta va bitta kichkina bo'lakga bo'lib, bir chetga 20 minutga olib qo'yamiz. 20 minutdan keyin esa katta bo'lagini formaga moslashtirib yoyib, nachinka solamiz. Ya'ni olchani. Olchani ustiga esa albatta shakar ham solishimiz kerak bo'ladi. Suv chiqib ketmasligi uchun kraxmalni ham solamiz. Kraxmal solganinglardan keyin ozgina aralashtirib o'rsanglar ham bo'ladi. Endi esa xamirni kichkina qismini xuddi videoda ko'rsatilgandek lenta qilib kesib olib, ustiga terib chiqamiz. Va tuxumni sarig'ini surib, oldindan 180 gradusda qizdirilgan duxovkada taxminan 35-40 minut davomida tayyorlaymiz. 35 minutdan keyin qarabsizlarki, juda ham mazali olchali pirog tayyor. Yana ta'bga ko'ra xohlasanglar, ustiga shakar upasi sepsanglar ham bo'ladi. Lekin shundoq ham juda ham zo'r chiqadi. Aytganimdek so'zlarimga ishonib, tayyorlab ko'ringlar. Xullas, hammaga yoqimli ishtaha.